Assalomu alaykum, hurmatli obunachilarimiz. YouTube kanalimizga xush kelibsizlar. Shunday o'tib turib obuna bo'lib qo'yasizlar, layk bosib, xudo xohlasa biz yangiliklar qo'yishni boshladik. Inshaalloh yangiliklar chiqqanini qarang. Bododa, baribir Bodo bilasizlar, mana yorib yuboradi. JMP firmasini bor katta bo'linmalaridan kelgan moshinacha deysizlarmi? Любой firmamiz bor. Motorlarimizni juda ham katta narxda aksiya qilib yubordim. Ko'rishlaring mumkin inshaalloh. Mana shu motorlarimiz 950 dollar deb turuvdik. 900 dollardan qilib yubordim bir tonnaliklarni. Mana yangi chiqdi, mana uni qarang, ajoyib, вообще bombadan turishini ko'ryapsizmi? Voy dod. Mana uni qarang, mana uni. Bir tonnalik запаска ballonlari. Uni ko'ryapsizmi? Buni narxi 1150 dollar. 1150 dollar. Manzilni bilasizlar, mana katta nimalarda, ekranlarda nomerlarimiz bor. Yangiliklar qo'yishdan biz to'xtamaymiz. Ichkarilar remont ketyapti, o'shani tashqariga olib chiqqanmiz, mana ko'rishlaring mumkin. Bizni kanalga o'tib obuna bo'lib qo'yasizlar. YouTube kanalimiz yoqqan bo'lsa, layk bosib, tarqatib tarqatib yuboraverasizlar.